Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 256 آيات أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم دين ده İkrah yoktur. Hakikatten hem hak yol batıl yoldan ajralıp ravşan buldu. Kimde kim tağutga, şeytanga kafir bosa ve Allahga mumin bosa, hakikatten hem üzülmeydigan müstahkem bağını mehkem üşüleptir. Ve Allah eşitüçüdür, bilüçüdür. İmam-ı Suyuti etiyaptılar ki tefsirde la ikraha fi'd-dini ala'd-duhuli fihi. Dinde ikrah yok degani, yani dinge kirishlikte, İslam diniga kirishlikte mecburlaşlik, yomon ko'rsatishlik yoktur. Qattada yana rushdu minal g'oyi. Haqiqatan ham haq yo'l botil yo'ldan, zalolat yo'lidan ajralib ravshan bo'ldi. Ay zahara bil ayatil bayyinati. Yani bu hak yol açık ayetler bilen zahir buldu, malum buldu. Ennel imane rüştün vel küfre gayyun. Yani iman rüşttür, doğruluktur ve küfür ise edeşliktir, zelalettir, gümrahliktir. Nezelet fîmen kene lehu minel ensari evladun erâde en yükrihehum alel islam. Bu ayet şimdi bir kişiler doğrusu nazil buldu ki ensari sahabelerden idi. Ularning farzandlari islomdan boshqa dinda edi. Farzandlarini islomga ikroh qilmoqchi bo'ldilar, majburlamoqchi bo'ldilar. Shunda bu oyat nozil bo'ldi. Faman yakfur bi tog'uti. Kimda kim tog'utga kofir bo'lsa, qarshi chiqsa, tog'ut nima? Ash-shaytondir, avil asnamu yoki butlardir. Va huwa yutlaqu alal mufradi val jam'i. Tog'ut degan kalima mufradga ham, jam'ga ham ishlatiladi. Birlikka ham, ko'plikka ham ishlatiladi. Ve yu'min billahi feqad istemseke, temesseke. Ve kimi ki Allah ki iman kildirse, hakikatten mahkem şüleptü. İstemseke, temesseke, mahkem tüttü. Bil urvetil vuska, bil akdil muhkem. Müstahkem akıd. Bağını mahkem şüleptü. Lenfisame, inqita'a. İnfisam digen inqita'a. Üzülüşlü gibi megen. Üzülmeyi digen. Lehe, yani şu bağını üzülüşlü gibi mümkünmez. Vallahu semi'an bima yuqalu ve Allah Teala ayetlerini bütün arsalarını eşitüçüdür. Alimun bima yuf'alu kılını yaptırgan işlerini bülüçüdür. Bu ayetin nazil buluştuğu doğrusu bir neçe kavuller var. Bir tanesi İmam-ı Suyuti şarakı yendik. Ensarlar İslam geliştiğinden aldın ferzendlerini Yahudi buluştuğu tergib verişerdi. Çünkü ulanı hakdıp oylaşerdi. İslam kegenden ki Yahudilerin batılligini bilişti de ularını, farzandlarını mecburlab İslam'a kirgiz mahcup oluştu. Şunda bu ayet nazil buldu. İslam'a kirişlikte mecburlaştığı yok. Rad kılındı. Yine bir kavul var. Şam'dan Nesraniler ki geldi ticari maksatta. Ensari sahabelerinin bazılarının farzandları ulardan ticaret kılış esnası da ularının farzandlarını Nesraniler Nesranilik dinine davet kıldı. Bu yaşlarım buna sana düşünmezden Nesrani dinini kabul kılıştı. Şunda ferzendlerin İslam'a mecbur kılmakçı buluşurdu, bu ayet nazil buldu. Ve bazı ulamalar dedi ki, bu Nesrani ile Tuğuz'da nazil bu gendiydi. Yani sebebin üzülü Tuğuz'da bir neçe kavullar var. Lekin bilesiler, sebebin üzülü has buluşu mümkün, lekin hükmü amdır. Bütün insaniyetke tekişli. Allah Subhanehu ve Teala'nın bu ayeti nihayette büyük ayettir. Yukarıdaki ayetlerde Allah Teala bütün neseni mükemmel kılı beyan kıldı. Mana endi aytibdi ki, dinda ikroh yo'q. Ikrohni majburlash deb tarjima qilinadi ko'pincha, lekin
majburlamoq u ham arabcha kalima, ikroh ham arabcha kalima. Ikroh ya'ni kariha, akrohadan chiqqan, akrohaning mastaridir, ya'ni yomon ko'rsatdi degani. Dinda yomon ko'rsatish yo'q degani, ikroh degani. Shunday desiz, mana to'g'ri bo'ladi. Chunki dinda majburlash yo'q deilsa, keyin xil ixtiloflar bor. Hatto ba'zilar aytadiki, bu oyat mansux bo'lgan deydi. Jihod oyati nozil bo'lishdan oldin shunday edi, kim xolasa islomni qabul qilsin, xolamasa qabul qilmasin deylardi. Endi bu oyatlar nozil bo'lgandan keyin xolasa xolamasa islomni qabul qiladi. Ya'ni mana jang qilinyapti-ku, jihod qilinyapti-ku islomni qabul qilmaganlar bilan. Lekin bu mansux degan qavl zaif. Mana ikrohni yomon ko'rsatish desiz, mansux deishlik hech qanday hojat qolmaydi. Dinda haqiqatan ham yomon ko'rsatishlik yo'q. Nafrat qildirishlik yo'q hech qanday holatda. Va yana uning ustiga jihod bo'lgan taqdirda ham bu oyatga amal qilinadi. Masalan, yahud va nasroniylar, zimmiylar, ularning mamlakati fath qilingandan keyin ular islom qonunlariga itoat qilish kerak, bo'ysunish kerak. Ularni islomga kirishlikka majbur qilinmaydi. Xolasa o'zini dinida qolsin va jizya bersin. Xolasa islomni qabul qilsin, bu xorlikdan qutulsin. Qarang, jihod bo'lib g'alaba bo'lib fath bo'lgandan keyin ham yahud nasroniylarni dinga ikroh qilinmayapti-ku. Shuning uchun Suyuti ham aytdiki, dinga kirishlikda deyapti. Bu oyat aslida boshlanishlik to'g'risida. Bir inson islomni qabul qilishlik, iymonni qabul qilishlik masalasida o'ziga ixtiyor beriladi. Xohlasa qabul qilsin, dunyo oxiratda saodatli bo'lsin, xohlasa qabul qilmasin, dunyo oxiratda xor bo'lsin. O'zi biladi. Lekin islomni qabul qilgandan keyin esa islom qonunlariga amal qilishlik kerak. Ali dinda majburlash yo'q deb tarjima qilganda odamlar aqliga masalan ishkal keladiki, bir odam zino qilsa, unga jazo beriladi-ku. Ya namoz o'qimaganga jazo beriladi, odam o'ldirganga jazo beriladi, o'g'irlik qilganga jazo beriladi. Bular majburlashlik emasmi? Qilmaganga qildiriladi. Bu majburlashlikka o'xshayapti-ku deydi. Birinchidan mana ikroh noto'g'ri tarjima qilingan, majburlashlik yo'q deb. Dinda majburlashlik bor. Amal qilmaganda amalga majbur qilinadi, lekin ikroh yo'q. Yomon ko'rsatish yo'q. Yomon ko'rsatish emas-ku. U yerdagi majburlashlik tarbiya, islomiy jazo. Ikkinchidan, agarchi uni majburlashlik deb tushunganda ham, bu avvaldagi majburlashlik qasd qilinyapti. Islomga kirib turganda majburlanmaydi. Kirdimi? Endi majburlanadi. Endi amal qilishlik kerak. Amal qilmasa jazo beriladi unga. Dinda ikroh yo'qdir. Ikroh kalimasi mana nakira kelyapti. Dinda fiddin, dinning ichida hech qanday ikroh yo'q, yomon ko'rsatishlik yo'q. Ikrohni mana yomon ko'rsatishsiz lug'aviy e'tibordan ham, shar'iy e'tibordan ham eng munosib bo'ladi. Hech qanday ishkal ham qolmaydi. Dinda hammasi go'zallik-ku. Mana qancha ahkomlar bilan tanishtilaringiz, qancha ilmlarni hosil qildilaringiz. Ichida birorta karih bo'lgan narsa yo'q, yomon narsa yo'q. Haqiqatan ham rusht g'oyadan ajralib aniq bo'ldi. Rusht ya'ni haqni tanimoq, haqdir. G'oy esa jaholat va zalolatdir. E'tiqodiy zohiran ikkalasini ham o'zinchiga olaveradi, lekin oyat e'tiqodiy masaladan xabar beryapti. E'tiqodiy haq yo'l, e'tiqodiy botil yo'ldan ajrab aniq bo'ldi. Har kim haqni bildi. Yuqoridagi oyatlar har qanday insonga kifoya qiladi. Har qanday inson islomning haqligini bildi, Qur'onning haqligini bildi, Muhammad alayhisalomning haqligini bildi va buning qarshisida bo'lgan, bularga qarshi bo'lgan, teskari bo'lgan butun narsalarning botilligini bildi. Tabayyana, bu aniq bo'ldi. Xuddi masalan quyosh chiqdimi? Endi siz quyosh chiqqanligini e'tirof qilasizmi, qilmaysizmi? Quyosh chiqib bo'lgan. E'tirof qilmasligingiz bilan o'zingizga zulm qilyapsiz, o'zingizni ahmoqligingizni ko'rsatyapsiz. Alloh taolo aytayaptiki, qodi bayyan tu demayapti. Men sizlarga haq yo'lni bayon qildim-ku demayapti. Haq bayon bo'lib bo'ldi, ravshan bo'lib bo'ldi deyapti. Qarang, tabayyana rusht deyapti. Aniq quyoshdek porlab turibdi haq. Uni inkor qilgan ahmoqdir, aqlsiz insondir. Haqiqatan ham johili murakkabdir. Eng katta zolimdir. Kim bo'lsa bo'lsin, qaysi dinga, qaysi millatga mansub bo'lsa bo'lsin, shunchalik hujjatlar, ilmlar kelgandan keyin, eng buyuk payg'ambar kelgandan keyin ham islomni qabul qilmaganlar, islomni inkor qilganlar kofirdir, mushrikdir, ahmoqdir, aqlsizdir. Zalolat, jaholat nimaligi bilindi. Payg'ambar kelishdan oldin insonlar ixtilof qilyapti turadi. Zalolatning ahli o'zining zalolatini haqqa o'xshatib ko'rsatyapti turadi, insonlar daldayapti turadi. Lekin Muhammad alayhisalom kelib hamma narsani bayon qilib berdi. Endi biz ikkilanadigan, o'ylanadigan holat qolmadi. Haq yo'l ma'lum, botil yo'l ma'lumdir. Ikkita yo'l qoldi xolos. Siz o'rtada qoldim demang. Kimiki o'rtada qoldim deyapti tursa, bilingki uni qalbida marazi bor.
men bilolmay qoldim, qaysi tarafga yursam ekan, deyap tursa, bilinki iymoni zaif va bu odam haqqa ketkizib kelmayapti. Bo'lmasa haq ma'lum bo'lib bo'lgan, ma'lum ravshan bo'ldi. Ikkilanadigan masala emas endi bu. Agar seni iymoning bo'lsa, Alloh va Rasuliga iymon keltirgan bo'lsang, o'zingni iymoningda sodiq bo'lsang, haqni tanlashliging kerak. Haqqa yurishliging kerak. Qur'on va hadis nima degan bo'lsa, shuni olishliging kerak, shunga itoat qilishliging kerak. Buni qarshidagi butun narsalar jaholatdir, zalolatdir, hammasini tark qilishliging kerak. Alloh taolo yana shu ma'noni kengroq qilib tushuntiryapti. Bu nima degani? Haq bilan botil aniq bo'ldi degani. Faman yakfur bit tog'ut. Kimda kim tog'utga kofir bo'lsa. Qarang, yakfur. Kafara yakfuru fe'lidan chiqyapti. Ism fe'li kafirun bo'ladi. Kimiki tog'utga kofir bo'lsa, kimiki tog'utni inkor qilsa, tog'utga qarshi chiqsa deyapti. Tog'ut nima degani? Tog'o degan kalimadan chiqqan, haddidan oshdi degani. Haddidan oshuvchi har bir narsa tog'ut deyiladi. Tog'utlarning eng kattasi shayton. Shaytondir, chunki shayton haddidan oshdi. Xudolik da'vo qilyapti. Mana insonlarni va bu jinlarni shirkka chaqiryapti. Allohga isyon qildi. Allohning buyrug'iga isyon qildi. Odam alayhissalomga sajda qiling deydi, sajda qilmadi. Tog'ut bu. Eng katta tog'ut. Ikkinchisi kufrga, shirkka chaqirib turgan zolim podsholar. Ular tog'utdir. Islomni man qilib, islomga qarshi kurashib, insonlarni kufrga, shirkka chaqirib turgan podsholar hammasi tog'utdir. Va yana o'ziga ibodat qilishlikka, shirkka chaqirib turgan olimlar, rahbarlar, obro'li insonlar hammasi tog'utdir. Va tog'ut bo'lishlikda tirik bo'lishligi shart emas. O'lik bo'lsa ham tog'ut bo'laveradi. Masalan, toshdan, taxtadan yasalgan ya boshqa narsalardan yasalgan haykallar, bular tog'utdir. Insonlar uni tog'ut qilib olishdi. O'zi tog'ut bo'lmadi. Demak, tog'ut bo'lishi ikki xil bo'lar ekan. Biri o'zining ixtiyori bilan bo'ladi, shaytonga o'xshab, zolim kofirlarga, podsholarga o'xshab va xoin dajjal olimlarga o'xshab, boshqa mushrik rahbarlarga o'xshab. Bular bilgan holatda tog'ut bo'lyapti. Ikkinchisi ixtiyorsiz tog'utlar. Toshlar, daraxtlar, qabrlar, ruhlar, payg'ambarlar, farishtalar. Farishtalarni xudo qilib olishyapti, lekin farishtalar bunga qarshi. Xolamaydi, bunga rozi emas. Insonlar payg'ambarlarni xudo qilib olishyapti, payg'ambarlar qarshi bunga. Insonlar avliyolarni xudo qilib olishyapti, avliyolar bunga qarshi. Butun payg'ambarlar, butun farishtalar, butun avliyolar, butun solihlar aytadiki, faqatgina Allohga ibodat qilinglar. Mahluqqa ibodat qilmanglar deydi. Mana nasroniylar Iso alayhissalomni tog'ut qilib olishdi. Iso alayhissalom o'zi tog'ut emas, qattiq qarshi shirkka. Lekin nasroniylar u kishini to'g'risida tog'ut aqidasida bo'lishyapti. Mana ba'zi mushriklar farishtalarni tog'ut qilib olishdi. Bular g'oyri-ixtiyoriy, ular xohlamagan holatda tog'ut qilishlik sinfiga kiryapti. Demak, tog'ut haddidan oshgan har bir narsa. Shularni hammasiga kimiki kofir bo'lsa, qarshi chiqsa deyapti Alloh taolo. Demak, Allohdan boshqa xudolarni hammasini inkor qilishlik kerak. Rad qilishlik kerak, qarshi chiqishlik kerak. Ularni yo'qotishlikka harakat qilishlik kerak. Chunki shirk eng katta zulmdir. Va yu'min billahi va Allohga iymon keltirsa. Mana butun xudolarni inkor qilib, Allohga iymon keltirishlik kerak. Bu nima degani? Bu la ilaha illalloh kalimasining ma'nosidir bu. La ilaha degani hech qanday xudo yo'q degani. Hech qanday haq bo'lgan xudo yo'q. Butun xudolar inkor qilinyapti, qarang. La ilaha deb butun xudolar inkor qilinyapti. Illalloh deb faqatgina Alloh deb Allohni isbot qilinyapti. Ya'ni Allohdan boshqa hech qanday haq xudo yo'qdir. Allohdan boshqa xudolar, butlar, ilohlar hammasi botildir. Oyat shuni aytayapti. Kimiki tog'utga kofir bo'lsa va Allohga iymon keltirsa deyapti. La ilaha illallohning sharhidir. Aslida butun Qur'on bu kalima-i tavhidning sharhidir. Butun Qur'on tavhidni ifoda qiladi. Bu yerda Alloh taolo shart qilyapti. Kimiki shuni qilsa, mukofoti nima? Faqod istamsaka bil urvatil wusqa lan fisoma laha. Ajralmaydigan, uzilmaydigan mustahkam bog'ni mahkam tutibdi deyapti Alloh taolo. Qodi degan tahqiq kalimasi bilan haqiqatdan deyapti. Albatta inson bu dunyoda zarardadir. Innal insana lafi husr. Albatta inson zararli ichidadir. Bu zarar masalan o'tib dengizga tushib cho'kib turgan odamga o'xshaydi. Cho'kib turgan odam najot topishligi uchun, qutulishligi uchun biror narsaga osilgisi keladi. Biror narsani mahkam ushlaydi, najot topaydi deydi. Shunda uni atrofida har xil
arkonlar bor. Har xil masalan sabablar bor. Bittasini ushlayapti, uzilib ketyapti. Nima bo'ladi? Cho'kadi bu, halok bo'ladi, o'ladi. Ya bittasini ushlayapti, mustahkamu, lekin uchi bog'lanmagan. Billa cho'kib ketaveradi. Bunga shunday bir bog' bo'lishlik kerakki, mustahkam bog' bo'lsin. Mustahkam va uzilmaydigan bo'lsin. Va uni o'zi ham mahkam ushlagan bo'lsin. Mana bunday bog' tavhiddir. La ilaha illallohdir. Kimiki tavhidni mahkam ushlasa, Allohdan boshqa bütün ilohlarni rad qilsa, mana bu shartni qiladigan bo'lsa, tog'utga qarshi bo'lsa va Allohga iymon keltirsa, mana shu odam mustahkam va uzilmaydigan bog'ni mahkam ushlabdi, deyapti Alloh taolo. Bu odam najot topdi. Bu odam qutuldi. Bu odamga hech qanday zarar, hech qanday xatar yo'q. Bu odam xotirjam, tinch. Qarang, Alloh taolo shart qilyapti. Demakki biz dinimizni mahkam ushlashligimiz uchun, najot topishligimiz uchun ushlagan narsamiz mustahkam bo'lishligi va bizni ham mahkam ushlagan bo'lishligimiz va buni uzilmasligi, davomiy bo'lishligini sharti tavhid bo'lyapti. Allohdan boshqa butun tog'utlarga qarshi chiqishlik kerak, inkor qilishlik kerak, rad qilishlik kerak. Qarang, bu kalimani ishlatish kerak. Tog'utga kofir bo'lishlik. Alloh aytayapti buni. Bizda masalan kofir degan kalimani butni qarshisiga ham ishlatishmaydi. Kofir degan kalimani yomon ko'ramiz, yaxshi yomon ko'rganimiz. Ammo kofir degan kalimani biz Allohdan boshqa xudolarga ishlatishimiz kerak. Biz butlarga kofir bo'lishimiz kerak. Biz haykallarga kofir bo'lishimiz kerak. Mushriklarning, kofirlarning butlariga kofir bo'lishligimiz kerak. Chunki Alloh aytayapti buni. Va faman yakfur bit-tog'ut. Kimiki tog'utga kofir bo'lsa, deyapti. Qarang, ularga kofir bo'ling, qarshi chiqing. Mana kofirlikni bilasiz qandayligini. Botil butlarga hammasiga shunday muomala qiling. Botil butlarga, tog'utlarga muhabbat qilishlik shirk. Kimiki tog'utlarni yaxshi ko'rsa kofir bo'ladi. Shaytonni yaxshi ko'rsa kofir bo'ladi. Shirkka kufrga chaqirib turgan podsholarni yaxshi ko'rsa kofir bo'ladi. Shirkka kufrga chaqirib turgan olimlarni yaxshi ko'rsa kofir bo'ladi. Va butlarning, ilohlarning boshqa butun turlari qaysinisini yaxshi ko'rsa kofir bo'ladi. Hurmat ehtiromda bo'lsa kofir bo'ladi. Va rad qilmasa kofir bo'ladi. Rad qilishlik kerak, inkor qilishlik kerak. Endi inkor qilishda ikki xil. Botil xudolarni va shirk kufrga chaqirib turganlarni rad qilishda inkor qilishlik farz dedik. Bizning zamondagi musulmonlarda ko'pchiligi darro uzr aytadiki, biz kufr shirkka chaqirib turgan zolim podsholar yoki dajjal olimlarni rad qila olmaymiz, kuchimiz yetmaydi. Agar ularni inkor qiladigan bo'lsa, bizni o'ldiradi, qamaydi deb bahona qiladi. Gaping to'g'ri, lekin inkor qilishda ikki xil bo'ladi. Birinchisi, ularni inkor qilib qaytarishlikka da'vat qilishlik. Bu farz bu. Bu farz, iymon emas bu. Yana bittasi esa qalbdan inkor qilishlik. Qalbingizda, tilingizda, harakatlaringizda inkor qilasiz. Kufr shirkka xizmat qilib turganlarni hammasini qalban inkor qilasiz. Uni ular bilmaydi-ku. Buni qilishligingiz iymondir. Qalbingizdan inkor qilmasangiz kofir bo'lasiz. Agar siz qalbingizdan Allohdan boshqa butun xudolarni inkor qilmasangiz, rad qilmasangiz, la ilaha illalloh kalimasini kuniga million marta aytsangiz foydasi yo'q. Kuniga tinmasdan namoz o'qisangiz foydasi yo'q. Inkor qilishligingiz kerak. Qalbingizdan va tilingiz bilan inkor qilishligingiz kerak. Rad qilishligingiz kerak. Bunga majbursiz. Boshqa choringiz yo'q. Ammo kufrni qarshisiga chiqib, zulmni qarshisiga chiqib inkor qilishlik bu da'vat masalasi bu. Uni qilsangiz yaxshi, juda katta fazilat. Agar qila olmasangiz, gunohkor bo'lasiz, xolos, kofir bo'lmaysiz. Ikkala masalani aralashtirmaslik kerak. Bizda insonlar shu ikkala masalani aralashtirganligi uchun nima bo'lyapti? Insonlar xatoga tushyapti. Biz bu zolimlarni qarshisiga chiqa olmaymiz, inkor qila olmaymiz-ku. Demakki, inkor qilishlik mumkin emas ekan. Inkor qilmaymiz deb yurishibdi. Qalbida ham shunga moyil bo'lyapti. Unday emas. Bu ikkalasini farqini bilaylik. Kimga iymon kerak bo'lsa, Allohdan qo'rqsa, jahannamda abadiy o'tin bo'lishdan qo'rqib turgan bo'lsa, namozlari qabul bo'lishligini xohlasa, qilgan butun solih amallarining qabul bo'lishligini xohlasa, nikohi buzilmasligini xohlasa, u odam qalbidan butun kufr shirkni inkor qilishlik kerak. Butun tog'utlarga nafrat qilishlik kerak, bo'g'iz qilishlik kerak, dushman bo'lishlik kerak. Bo'lmasa iymoningiz qabul bo'lmaydi. Alloh shart qilyapti buni. Faman yakfur bit-tog'ut deyapti.
Kimiki tağutga kafir bo'lsa deyapti. Tağutga qarshi chiqsa deyapti. Endi bu gaplarni ko'pchilik musulmonlar eshitmaganligi uchun hayron bo'lib, buncha og'ir bo'lib ketmadimi? Biz qanday qilib Allohdan boshqa butlarga kafir bo'lamiz? Qarshi chiqishimiz mumkin-ku, lekin kafir bo'la olmaymiz deydi. Yo, sen Allohga kafir bo'ldim deyapsiz-ku. Allohdan boshqa botil xudolarga kafir bo'lgin deyapsiz. Payg'ambarimiz alayhissalom Makkada da'vat bilan shug'ullanganlarida ba'zi insonlar kelardi, islomni qabul qilamiz deb. Shunda payg'ambarimizdan so'rashardi, nima qilsak islomga kiramiz desa, payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, shu butlarga kofir bo'lasan dedilar. Takfuru bil asnam, shu butlarga kofir bo'lasan va Allohga iymon keltirasan dedilar. Agar siz bu butlarga kofir bo'lmasangiz, ularni inkor qilmasangiz, rad qilmasangiz, qalbingizdan qattiq, haqiqiy, samimiy va sodiqona düşmanlik, nafrat bo'lmasa, bunda sizi İslomni yaxshi ko'radigan Yahud nasroniydan farqis qolmaydi. İslom dinini yaxshi ko'radigan, ba'zan kalimani ham aytadigan kofirdan hech qanday farqis qolmaydi. Ulardan farqis bo'lishligi uchun bütün butlar, bütün xudolarni rad qilishligingiz, qattiq nafrat qilishligingiz kerak. Birinchi shart shu. Undan keyin va yu'min billahi, Allohga iymon keltirsa degan gap keyin keladi. İkinci masala bu. Tartibni rioya qiling. Tavhid kalimasidan ham shu, qarang, la ilaha bo'lib keyin illalloh bo'lyapti. Siz oldin Allohga iymon keltirib, keyin inkor qilaman desiz, najot topmaysiz. Inkor qilasiz, keyin iymoningiz sobit bo'ladi. Rad qilasiz qalbingizdan, aqlingizdan Allohdan boshqa butun botil xudolarni ilohlarni chiqarib tashlaysiz. Ana o'shandagina mustahkam bog'ni ushlagan bo'lasiz. Bo'lmasa halok bo'lasiz, najot topmaysiz. Alloh aytayapti buni. Shirk kufrdan qattiq nafrat qilishligimiz kerak. Qattiq nafrat qilishligimiz kerak. Shirk kufrdan qo'rqmasangiz, nafrat qilmasangiz, Alloh saqlasin, bir kun kelib siz ham shirkka, kufrga tushib qolasiz. Alloh taolo qarin uzilmaydigan deyapti, lanfisoma. Inqito bilan infisomning farqi bor. Suyuti infisomni inqito dedi-yu, lekin lug'atda juda katta farqi bor. Inqito degani bir narsani shuni uzilib, ajralib qolishligi. Infisom degani sinishligi. Sinadi-yu, bog'lanib qoladi, osilib qoladi. Infisomni shuni aytadi. Alloh taolo aytayaptiki, sizlar agar tavhidda bo'lsalaringiz, butun botil xudolarni inkor qilsalaringiz, qattiq qarshi chiqsalaringiz, shunda bu bir sal bir tarafi uzilib, mutlaqo uzilish emas. Bir tarafi sinib, sal ko'chib, bir tarafi osilib qoladigan zaif narsadan qutulgan bo'lasizlar deyapti. Mutlaqo uzilishni qo'ying. Tavhidda bo'lsangiz, siz najotdan mutlaqo uzilishligingiz mumkin emas. Hatto bu siz bog'langan bog' sal ko'chishligi, sal bir tarafi zarar ko'rishligi ham mumkin emas. Infisom degani shu degani, sinmoq degani. Masalan aytaylikki, bir arqon uchta ip to'qilganmi, shuni bittasi uzilib ketdi. Shu infisom deyiladi. Inqito emas bu. Tushundingizmi? Yoki ikkitasi uzilib ketdi, bittasi qoldi. Bu infisom. Alloh aytayotki, bunda infisom yo'q bunda deyapti. Mustahkam. Zarar ko'rmaydi bu. Qarang, sizga kafolat beryapti Alloh taolo. Dunyo oxiratda saodatli bo'lasan deyapti. Hech qachon xor bo'lmaysan deyapti. Bu busqo, mustahkam degan, nihoyatda ishonchli degani. Urva bog' degani. Istamsaka mahkam ushlabdi, qod haqiqatdan ham. Buni Alloh taolo aytayapti bizga, qarang, Alloh tarafidan kafolat. Hozir dunyodagi butun insonlar shuni so'rayaptiki, bizga kafolatli bir najot yo'li bormi? Mustahkam uzilmaydigan bir bog' bormi bizga? Ko'rsatinglar, ushalikda dunyoda ham oxiratda ham najot topaylik, deyapti. Hamma so'rayapti buni. Mana Alloh taolo aytayapti, buni ayting hammaga. Bor bunday bog'. Bunday najot yo'li bor. Dunyoda ham oxiratda ham aziz va saodatli bo'ladigan yo'l bor. Bu tavhid kalimasidir, tavhiddir bu. Vallohu samiyun alim, Alloh taolo eshituvchidir, biluvchidir. Buni ham ikkita tafsiri bor. Biri, siz tog'utlarga kofir bo'lyapsizmi, bo'lmayapsizmi? Alloh taolo eshityapti, bilyapti. Tavhid masalasida qanchalik amal qilyapsiz, qilmayapsiz, Alloh taolo uni eshityapti, bilyapti. Umumiy tafsir qilsak, Alloh taolo butun narsalarni eshityapti va butun narsalarni bilyapti. 257-oyat. Allohu valiyullazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Alloh iymon keltirgan kishilarning do'stidir. Ularni zulmatlardan nurga chiqaradi. Vallazina kafaru awliyahumut tagut.
yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Ularni nurdan zulmatlarga chiqaradilar. Ulayka ashabun narihum fiha xolidun. O'shalar o't egalaridirlar. Ular o'tda jahannamda abadiy qoluvchilardir. Suyuti aytayaptilar Allohu valiyyu, ya'ni nasiru. Alloh taolo do'stidir, nasir, nusrat qiluvchidir. Allazina amanu, iymon keltirgan kishilarning. Yukhrijuhum minaz zulumati al-kufri. Ularni Alloh taolo kufrdan, kufr zulmatlaridan chiqaradi. Ila nuri ila iman, iymon nuriga. Vallazina kafaru awliyahum at-taghut. Va kofir bo'lganlar esa ularning do'stlari tog'utdir. Yukhrijunahum minan nur ila zulumat, ularni nurdan zulmatlarga chiqaradilar. Zikrul ihroj imma fi muqabalati qawlihi yukhrijuhum minaz zulumati. Berda Alloh taolo tog'utlar to'g'risida tog'utlar o'zlarining do'stlarini nurdan zulmatlarga chiqaradi, deyapti. Ihrojni zikr qildi. Yoki Alloh taolo yuqorida mo'min kishilarni zulmatlardan nurga chiqaradi degan so'zining muqobilida bir-biriga bir jinsdosh bo'lsin deb keltiryapti. Ya'ni bir fasohat, balog'at e'tiboridan. Aw fi kullin man amana bin nabiy qabla ba'satihi min al-yahudi summa kafara bihi. Yoki payg'ambarimiz alayhisalom jo'natilishligidan oldin payg'ambarimizga iymon keltirgan yahudiylar, keyinchalik kofir bo'lganlar to'g'risida bo'lishi ham mumkin. Ular nur deydi, zulmatga chiqib ketishyaptilar. Ulayka ashabun narihum fiha xolidun. O'shalar o't egalaridirlar, jahannam egalaridir. Ular jahannamda abadiy qoluvchilardir. Alloh taolo tavhidga buyurib, tavhidga targ'ib berib, tavhidning fazilatini bayon qilgandan keyin mana juda katta bir xushxabardan xabar beryapti. Yana la ilaha illallohning tafsiri bo'lyaptiki, Alloh taolo iymon keltirgan kishilarning do'stidir. Qarang, bu juda katta xushxabar bu. Allohu valiyullazina amanu. Alloh iymon keltirgan kishilarning do'stidir. Bu juda katta xushxabar. Har bir inson men Allohni do'stiman deyoradi. Men Allohni yaxshi ko'raman deyoradi. Allohning do'sti bo'lgisi kelaveradi. Lekin Alloh taolo uni do'stim deydimi? Men seni do'stingman deydimi? Shunisi muhim. Siz qanchalik men avliyoman desangiz-u, lekin Alloh taolo sizni qabul qilmasa, u bekar, hech qanday foydasi yo'q. Allohning e'loni bu nihoyatdagi xushxabar va mana shu haqiqatdir. Alloh nima deyapti? Iymon keltirganlarning do'stiman men, deyapti. Demak, mana biz iymon sohibi bo'lishligimiz kerak. Iymonli bo'lsak, Alloh bizni do'stimizdir. Alloh bizni do'stimiz bo'lsa, biz albatta Allohning do'sti bo'lamiz. Bunga shak shubha yo'q. Bu juda katta xushxabar. Va yana Allohning marhamatini qarangki, mutlaq aytayapti Alloh taolo. Aytmayaptiki, eng taqvodor mu'minlarning demayapti. Mutlaqo iymon keltirganlarning deyapti. Demak, Alloh taolo butun mu'minlarning do'sti ekan. Ba'zi insonlar o'ylaydiki, faqatgina shayxlar yo'da pirlar, katta olimlar, shular avliyo bo'lishi mumkin xolos. Avomlar, ilmsiz odamlar yoki amali oz bo'lgan kishilar Allohning do'sti bo'la olmaydi deb o'yladi. Bu noto'g'ri fikr. Kimi iymoni bo'lsa, kim mu'min deb atalsa, bu odam Allohning do'stidir. Alloh aytayapti buni. Alloh iymon keltirgan kishilarning do'stidir, deyapti. Lekin albatta bu do'stlikni darajalari bor. Siz amalingizga qarab Alloh taolaning do'stligi yana ham go'zal, yana ham fazilatli bo'ladi. Lekin bir mu'min kishi ilmi oz ekan, amali oz ekan, sen Allohni dushmanisan deya olmaysiz. Alloh seni yomon ko'radi deya olmaysiz. Mana qiyomat kunida Alloh taolo butun mu'minlarni jannatga kirgizadi. Hech qaysi mu'min jahannamda abadiy qolmaydi. Va jannat qayer? Jannat Alloh taoloning do'stlariga tayinlab qo'ygan ne'matlaridir. Mu'minlar hammasi Allohning do'stlariki, ularni jannatiga kirgizyapti. Demak, Alloh taolo butun mu'minlarni do'stim degandan keyin biz butun mu'minlarni yaxshi ko'rishligimiz kerak. Allohni do'stini qanday qilib yomon ko'ramiz? Alloh taolo do'stlik muomalasi qilgandan keyin biz ham do'stlik muomalasida bo'lishligimiz kerak. Bizi dushmanimiz kofirlardir. Va kofirlarga xizmat qilgan munofiqlardir.
Lekin mu'minlar bizi dostumuz. Allohning ahli bo'lgan, din ahli bo'lgan kishilar qaysi millatda bo'lsa bo'lsin, qayerda bo'lsa bo'lsin bizi dostumuz ular. Chunki Allohning do'stlari ular. Abdulqodir Jiloniydan ham so'rashgan ekan, avliyolar kim deb. Odamlar o'ylaydiki, avliyo uchadigan bo'lsa, suvda yuradigan bo'lsa, shu avliyo deb o'ylaydi. Ulamolar aytadiki, u ishlarni qilgan odam avliyo bo'lavermaydi. Chunki qushlar ham uchadi. Qushlar bo'lmasa avliyo bo'lib qolsin. Baliq ham yuribdi suvda. Ular ham avliyomi? Avliyolik emas. U kishi aytgan ekanlar, butun mu'minlar Allohning do'sti degan ekanlar. Shunda savol so'ragan aytgan ekanki, yana ham darajalari baland bo'lgan avliyolar kim? Deganda aytgan ekanlarki, ashabul hadis, hadisga amal qilganlar, sunnatga amal qilganlar, sunnatga mahkam bo'lganlar degan ekanlar. Mana birinchi javobida butun mu'minlar Allohning do'stidir deyapti. Chunki Alloh aytayapti buni. Ba'zi shayxlarni, pirlarni Allohni do'sti deb ko'rsatib, ular avliyo, boshqalar esa badbaxt, gunohkor, falon, piston deyishlik mana bu oyatlarga ziddir, qarshidir. Islomni buzishlikdir, musulmonlarni nasroniyatga qarab olib ketishlikdir. Nasroniylar shunday. Yahudi nasroniylar o'zlarini olimlarini, kattalarini, pirlarini ular avliyo deydi, boshqalarni gunohkorsizlar, sizlar badbaxtsizlar deydi. Sizlar bunga muhtojsizlar deydi. Bular sizlarni gunohlaringizni kechiradi, gunohlaringizni chiqaradi, tavbalaringizni qabul qiladi. Bular siz yashalmaysizlar deydi. Bu kufr bu. Lekin Alloh aytayaptiki, Alloh taolo butun iymon keltirganlarning do'stidir. Butun mu'minlarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Qaray qancha masala kelib chiqyapti. Shuning uchun iymon sohibi bo'lishligimiz kerak. Iymonimiz qachon maqbul bo'ladi? Tavhidda bo'lsak. Kufr shirkning butun turlaridan saqlangan bo'lsak, shunda Alloh taolo bizi iymonimizni qabul qiladi. Va yuhrijuhum minaz zulumati ila nur. Alloh taolo iymon keltirganlarni zulumotlardan nurga chiqaraveradi. Yuhriju qaray muzori bo'lib kelyapti. Chiqaraveradi. Borgan sari darajangiz baland bo'laveradi. Zulumot qarang jam bo'lyapti. Chunki botil yo'llar ko'p, kufrning turlari ko'p, shirkning turlari ko'p, munofiqlik, fisq va fasod, ma'siyatning turlari ko'p. Ammo islom esa haqdir. Islom bitta. Shuning uchun ila nur, nurni mufrad keltiryapti Alloh taolo. Zulumot esa jam zikr qilyapti. Kufr shirklarning zulumatligi aniq. Gunohlar ham zulumotdir. Mana payg'ambarimiz alayhisalom sahih hadisda aytadilarki, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah." Zulm qiyomat kunida zulmatlardir deyaptilar. Qani islomga xilof bo'lgan butun narsa zulmatdir. Shuni tushunsak aqlimizga ishkal kelmaydi. Lekin zulumotni hozir bu yerda suyuti kufr dedilar. Siz buni kufr deb tushunadigan bo'lsangiz o'ylab qolasizki, Alloh taolo iymon keltirganlarni do'sti deyapti. Keyin ularni zulmatdan nurga chiqaradi deyapti. Ular iymon keltirgan bo'lsa, Allohni do'sti bo'lsa, qanday qilib kufrdan iymonga chiqadi ular? Degan ishkal keladi. Lekin zulmatni ma'nosi keng. Va Suyutiyning gapini to'g'rilasa bo'ladiki, bu yerda kufrdan maqsad al-kufrul akbar va al-kufrul asghar. Ikkalasi ham. Chunki gunohlar kichkina kufr hisoblanadi. Ular katta kufr emas. Shunday desiz, to'g'ri kelib ketaveradi. Xullas shariatga xilof bo'lgan butun narsa zulmatdir, qorong'ulikdir. Alloh taolo aytadi, bu qorong'iliklardan iymon keltirganlarni biz nurga chiqaraveramiz deyapti. Demakki, siz iymoningiz qabul bo'lganligi va Allohning do'sti ekanligingiz alomati shuki, borgan sari taraqqiyotda bo'lishligingiz kerak. Borgan sari zulmatlardan, gunohlardan, jaholatdan uzoqlashib, bid'atlardan, xurofatlardan uzoqlashib, beamallikdan uzoqlashib, borgan sari Qur'on hadisga amal qilishligingiz kerak. Mana shu sizni avliyoligingizni alomatidir. Lekin siz doim bir holatda turgan bo'lsangiz, demakki sizda muammo bor, nuqsoniyat bor. Chunki Alloh taolo aytayapti, zulmatlardan nurga chiqaraveraman deyapsiz. Eski holatingizda turibsiz, johil holatingizda, har xil gunohlarga botgan holatda. Yoki orqaga ketyapti turgan bo'lsangiz, yana ham battar. Zulmatlarga kirib ketyapsiz. Shariatga butun xilofchilarni tark qilishlik kerak. Zulmat turlar. Haqiqatdan ham qorong'ulik. Dunyoda ham qorong'ulik, oxiratda ham qorong'ulik turlar. Dunyoda ham fosiqlarni qarang-da, yuzida nur bo'lmaydi. Munofiqlar, bid'atchilar, kofirlar, mushriklarda yuzida nur yo'q. Hayotida ham bir baraka yo'q. Hayotida nur yo'q. Oilasida baraka yo'q. Qabrda ham nur yo'q ularga, zulmatda bo'ladi. Mahsharda ham zulmatda bo'ladi. Lekin mu'minlar esa nurda. Yuziga qarasangiz ham nur yog'ib turadi. Hayotiga qarasangiz nuroniy, hayoti go'zal.
qabrda ham qabri nurda bo'ladi, mahsharda ham nurda bo'ladi. Ko'ring. Vallazina kafaru va kofir bo'lganlar esa avliyahumut tog'ut, ularning do'stlari avliyolari tog'utdir. Tog'utlardir, mushriklardir, shaytonlardir, kofirlardir. Kofirlarning do'stlari kofirlardir. Dunyodagi bütün kofirlarning do'sti tog'utdir. Buni ko'pchilik, ya'ni bechora yahud nasoylar bilmaydi. Onlar o'yladiki, bizi do'stimiz Alloh deb o'yladi. Xabari yo'qki, ularning do'sti tog'ut, shayton. Agar ularning do'sti shaytonligini bilsaydi, bu yo'lidan qaytardi ular. Ularni domlalari, mullalari aldab, shu kufrni, shirkni, jaholatni ularga haq qilib ko'rsatgan. Kofir bo'lganlarning do'stlari tog'utdir. Alloh taolaning hech qanday aloqasi yo'q ular bilan. Qani shuning uchun tog'utga kofir bo'lishlik kerak. Agar tog'utga kofir bo'lmasangiz, do'st bo'lib qolasiz. Yukhrijunahum minan nur ila zulumat. Tog'ut bu kofirlarni nurdan zulumatlarga chiqarib ketishaveradi. Nurdan deganda, agar nurni siz islom iymon desangiz, zulmatni kufr desangiz, zehningizga ishkal keladiki, yuqoridagidek. Zotan o'zi kofir bo'lsa, qanday qilib shaytonlar, tog'utlar, kofirlar ularni nurdan zulmatga chiqarishi mumkin? Zotan ular zulmatda edi-ku degan savol keladi, ishkal keladi aqlingizga. Lekin nur bilan zulmatni biz yuqoridagidek, nur islom va islomiy bütün amallar. Zulmat esa kufr va kufr jaholat amallari desek, u ishkal kelmaydi zehnimizga. Kofirlar borgan sari badbaxt bo'lib ketaveradi. Borgan sari axloqi buzilib, borgan sari amali buzilib, borgan sari hayoti buzilib, borgan sari badbaxt bo'lib ketaveradi. Nurdan zulmatga chiqishi shunday. Suyuti mana ikkita ehtimolni aytdi. Bittasi bu kofirlar, masalan yahudlar. Payg'ambarimiz alayhisalom kelishdan oldin payg'ambarimizga iymonlari bor edi. Yoki ba'zi bir nasroniylar, ular mu'min hisoblanar edi. Lekin Muhammad alayhisalom kelgandan keyin Muhammad alayhisalomga qarshi chiqishligi bilan, kofir bo'lishligi bilan ular nurdan zulmatga chiqqan bo'ldi. Yoki bo'lsam, ba'zi bir insonlar payg'ambarimiz oldiga keldi, sahoba bo'ldi, keyin murtad bo'lib ketdi. Mana ular islomdan kufrga chiqyaptilar. Bu bittasi, ikkinchisi esa aslida shaytonlar, zolim mushrik podshohlar u dajjal mushrik olimlar, rahbarlar insonlarni nurdan zulmatga chiqarmaydi-yu, zulmatga botiraveradi, lekin nurdan chiqarmaydi. Chunki zotan nurda mas'ular. Lekin Alloh taolo bu yerda yuqorida yukhrijuhum deganligi uchun shunga munosib bo'lsin deb yukhrijunahum deyapti. Suyuti aytganlardek. Ikkita tafsiri bor. Ikkalasi ham to'g'ri. Lekin nur bilan zulmatni ma'nosini kengsak, bu ishkallar qolmaydi, masala hal bo'ladi. Siz agar hayotingizda borgan sari Qur'on hadisdan uzoqlashib ketib turgan bo'lsangiz, bilingki, demakki sizga shaytonlar musallat bo'lgan. Siz Allohdan uzoqlashib shaytonga qarab ketyapsiz ekan. Ulayka ashabunnar, o'shalar tog'utlarning do'stlari bo'lgan kishilar, kofirlar jahannam egalaridir. Qarang, ashab kalimasi kelyapti. Sohibni jami, egasi deyapti. Ichinga bermaydi. Hum fiha xolidun, ular jahannamda abadiy qoluvchilardir. Aqlli inson hech qachon arzimagan dunyo ne'matlari deb, yolg'on o'tkinchi ne'matlari deb abadiy jahannamning azobini sotib olmaydi. Kimiki jahannamning abadiy azobiga, jazosiga rozi bo'lib turgan bo'lsa, demakki bu dunyodagi eng katta ahmoq insondir. Alloh subhanahu va taolo butun ummatni o'zining do'stlaridan qilsin va butun ummatni zulmatlardan nurga chiqarsin. O'zining do'stlaridan qilsin va butun ummatni zulmatlardan nurga chiqarsin.